Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Demak, bugun 3-may bizda My Dream International Olimpiada jarayoni. Hozir ko'rib turganingizdek ro'yxatga olish jarayoni ekan. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Rahmat. Tanishamiz? Ozodbek. Ozodbek qayerdan keldik? Ellikqal'adan. Ellikqal'adan. Qaysi maktab? 9. 9-maktabi. Qaysi fandan olimpiadada qatnashyapsiz? Otangni. Olimpiada jarayoni qiziq bo'latirmi? Ha. Zo'r bilimga egamisiz? Qiynalib qolmaysizmi? Молодцы. Xudo xolisa 2 million so'm pulni siz olasiz endi bu safar. Ha. Pulni olib ishlamiz. Ayting. Xohlagan narsangizni ayting. O'ylab ko'ramiz, a? Молодцы. Demak, 2 million so'm puldan ishlamiz. Ayting. Qayerdan keldik? Kalin. Kalindan keldik, a? Qaysi maktab? 72. 72. Молодцы. Demak, 72-maktabdansiz. Matematikadan qatnashyapsiz, shundaymi? Ha. Matematikadan qanchalik zo'r bilasiz? Ko'p. Tasavvur eting, oldingizda 2 dona mushuk ketib baratir. Bir mushukning oyog'i singan. Nechta oyog'i bor endi 2 mushukning? Buraya 8. Aha. 8. 8 mi? Молодцы. Necha dona qoldi oyog'i? 7. Aynen. Endi bu javobni kuzatuvchilarimizdan kutamiz. Endi keyingi savol, mantiqiy savol siz uchun. Oldimizda 2 dona jo'ja ketib baratir, orqasidan o'rdaklar ketib baratir va keyinidan bir mushuk borayotir. Endi ularning общий oyoqlarining soni necha dona bo'ladi? 12 mi? Necha bo'ladi? 10. 10. Demak, 12 10. Lekin endi bu javobdan kuzatuvchilarimizdan eshitamiz va eng birinchi topgan kuzatuvchimizga chiroyli olimpiadamizdan sovg'amiz mavjud. Bemalol kelib olib ketishingiz mumkin. Shaxsan o'zimdan. Demak, qizlarga beramiz keyingi savolni. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Qayerdan keldik? Sarbidan. Молодцы. Demak, sizga mantiqiy savol. Tanishamiz. Rustam Oygulov. Qaysi maktab? 9-sonli maktabda. 9-sinf. Demak, 1 kilo temir o'rmi, 1 kilo paxta o'rmi? Ayting. Paxta. Paxta o'rang. Молодцы. Demak, buning ham javobini kuzatuvchilarimizdan olamiz. Ya biletlar bormi? Молодцы. Demak, zo'r. Teng bo'ladi. Молодцы. Demak, yana mantiqiy savol. Yo'lda 5 dona mashina o'tib baratir. Ularning g'ildiraklarining sonida necha bo'ladi? 20. Zo'r. Endi traktorni bilasizmi? 2 dona traktor bilan 2 dona yuk mashinasi ketib baratir. Ularning g'ildiraklarining soni 20. 16. 16. Молодцы. Demak, buning ham javobini kuzatuvchilarimizdan bilamiz va eng birinchi topgan kuzatuvchimizga chiroyli e'tirofimiz mavjud. Tamam. Endi keyingi savolimiz kimga bo'ladi? Demak, bu yerda qizg'in olimpiadamizga tayyorgarlik jarayoni ketmoqda. O'quvchilarimiz birin-ketin olimpiadaga tayyorgarlik ko'ryaptilar. Mana ko'rishingiz mumkin. Sonlarni bir-biriga qo'shib ko'paytirib o'tiribdilar. Demak, qizlarimiz olimpiadamizga xush kelibsiz. Qayerdan keldik? Ellikqal'a. Qaysi maktab? 22. 22-maktab. Hammaga omad. O'qituvchilarni alohida tabriklab qo'yamiz. Bu yerga kelishingizda qanday qiyinchiliklar bo'ldi? Bo'lmadimi? Yo'q. Qiyin bo'lmadi, lekin maktabingizda shuncha o'quvchi bor, bo'lgan sizlar kelibsizlar, yo bormi? Yo'q. Sizlar kelibsizlar, молодцы. Eng bilimdon, bilimga chanqoq o'quvchilarimiz shu yerda ekan. Demak, hurmatli o'quvchilar, sizlarga savol. Oldimizda ruchkalar bor, a? Ruchkalar bor, shundaymi? Qani ruchkalar qo'yamiz. Hammamiz qo'yamiz.
Mening qo'limda marker bor. Ko'rding-a? Shunday chiroyli kvadrat yasanglar, bunda 8 raqami hosil bo'lsin. Ana shulardan 8 raqamini hosil etib beringlar. Ustoz men bilaman. Jim tur. Ben Qizlardan so'radim. Kim biladi? Sizni? Ustoz men bilaman. 4 dona ruchka. 8 raqamini hosil etish kerak. Молодцы! Qarsaklar chalamiz. Vashshe zo'r bilamiz ekan-ku. Shunday bilimli o'quvchilar kelgan ekan. Demak, xuddi shunday transformatsiya, ya'ni shaklni siz ham yarating va bizga qo'shiling. Demak, olimpiadamizda hammaga omad yor bo'lsin. Xudo xohlasa o'quvchilarimiz eng yaxshi natijalarni ega bo'lib, pul yutuqlari undan tashqari Dubay, Turkiya, Filippin, Misr mamlakatlarida o'tkaziladigan xalqaro olimpiadalarga omadlar yor bo'lsin. Demak, hammaga omad yor bo'lsin.